so proud they waited at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight. Timothy Patrick Sulas. Benjamin Suarez. David Scott Suarez. Ramon Suarez. There's not a day that goes by that we don't think of you. I wish you were still here so I could greet you at the door like I used to every day when you came home from work. We miss you and love you very much. And my sister, Valparoi Pomarzinova. We love you, we miss you every day. O'zbekistonda edim. Lekin qizlar televizorda mana shunaqa bino nima qildi desa, men unga uncha nima qilmadim, chunki bir hafta bo'lgan ekan u joyga kirganiga ishga. Lekin telefon qilib, bu yerda qarindoshlar bor u. Telefon qilsak, aytdiki, Gavhar tirik. Bitta binoga bilan nima qilib qo'ygan, chiqarishmayapti. Voy, men gaplashay desam, ular dedi, xavotir olmang, xavotir olmang deyishdi. Bir haftadan keyin biz bildikki, Gavharoyning nimasi u binodan chiqmaganligini bildik. O'shandan keyin posvolstvalardan kelishdi uyga, O'zbekistonga, shunaqa jurnalistlar keldi, Amerika konsuldan keldi. Xo'jayinim borib viza oldi, chunki qolganlarni vizasi yo'q edi bolaga. Men ketdim. Men birinchi keldim, chunki vizam bor edi. Keldim. Kelganim bilan nima? Yana ishongim kelmadi. Umid bilan yashadim, topilar dedim. Juda qiyin, hozir aytib berish ham qiyin. Bu kunlarni hech kimga ko'rsatmasdim. Undan keyingi hayotim yuringizda bir achchiq bilan yashaysiz, farzand dog'i bilan yashaysiz. Dunyo sizga qorong'i bo'ladi. Beshta farzand bo'lsa, beshtasini nimasi ayirmakan, har birisiga yurak kuyarkan. Ular anchadan keyin o'shadan nima haligi nima tozalash ishlarini boshlashdi-ku. Boshlagandan keyin bular ancha yil, bilmayman, endi xotiram hozir yaxshi emas o'g'lim. Bir yildan keyinmi bular nima topdi o'shadan? Qizimi dokumentlarini topishdi. Yer tagidan. DNK hech nimasini topmadi, faqat dokumentlarini topishdi. Walter Centnerniki haligi dokumenti bor ekan, kiradigan propuski, bank akkaunti, ID'si, o'shalarni topishdi. Endi hozir bizaga DNK deyapti, endi Alloh bilguchi, endi Allohning qo'lida, hozircha qo'limizga hech narsa bergani yo'q. Masjiddagi nimasini, tuprog'ini berishdi, bitta tuvakda o'shani ko'mishdi, boshqa hech narsa bergani yo'q. Kim qilgan bo'lsa, uni javobini bu dunyoda ham, u dunyoda ham Xudo o'tatadi. Kim qilgan bo'lsa ham. Lekin musulmon inson buni qilmaydi. Inshaalloh. Endi men o'ylayman, bu yerda ketgan butun mu'min musulmonlar shahid ketgan. Chunki ular o'zini o'lishini bilmagan. Ular o'zini joniga qasd qilmagan. To'g'rimi? Shahid ketgan ular. Mana shunaqa deb o'ylayman. Qanaqa xotirlamaysiz o'g'lim? Yuraydi-ku, yuraydi mashta. Doim shu yerda.